Ana bu shayton ham shunaqangi dushmanlardanki, inson o'z toqati kuchi bilan hech qachon daf qila olmaydigan dushmanlardan. Ibn Jawziy rahimahulloh Talbis Iblis kitoblarida zohidlardan birining shogirdiga qilgan nasihatini keltiradi. Shaytondan qanday qutulish kerak degan masalada. Haligi insonga aytadiki, agar bir qavmning oldidan o'tsang, bir cho'pon odam, ularning bir cho'ponlarini qo'riqlaydigan bir ma'lumki iti bo'ladi. Shu it seni hech yo'ldan o'tganini qo'ymasa, inson o'taveradi, bu akilla uradi. Shu holatda yo'lda nima qilasan deydi. Itni daf qilaman. Yana hamla qilsachi, yana daf qilaman. Yana hamla qilsachi, yana daf qilaman. Ustoz aytadiki, unda seni yo'ling hech qachon yurmasgan. Sen hayotga kelganingdan o'lguningga qadar ishing mana shu it bilan olish bilan o'tar ekan deydi. Nima qilish kerak desa, itni egasi cho'ponga murojaat qilasan. Qachonki agar cho'ponga murojaat qilsang, cho'pon itni sendan tortsa, hamma muammo yechiladi. Inson yo'lida davom etadi. Bu shayton mana shu it bo'ladi degan. Agar sen o'zing bu bilan kurashib ovora bo'laman desang, hayoting o'tadi. Shuning uchun uning egasiga murojaat qilasan. A'udhu billah degan mana shu bo'ladi. Allohning himoyasiga kiraman degani. Ya'ni qochib inson o'zi bardosh bera olmaganligi uchun Allohning himoyasiga kiraman deydi. Bu surani o'rganishda shuning uchun ham asosiy maqsadda mana shu shaytonga qaratiladi. Bu shayton nima o'zi? Odamlarda hozir shaytonni bir shunchaki ma'naviy narsadek bir tasavvur paydo bo'lib qolgan. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam asli hadisda aytganlarki, "Man minkum min ahadin illa wukkila bihi qarinuhu." Sizlardan kim bo'lsin, har birining oshnasi bor shaytondan deganlar. Demak, bir majlisda 10 ta inson o'tirgan bo'lsa, kamida 10 ta shayton o'tiribdi degan. Aslida bitta bo'lsa ham insonni jahannamga tortishga yetar edi. Xuddiki Odam alayhissalom bilan Havoga mana bitta shayton kifoya qilgan. Lekin Rasululloh aytayaptilarki, "Man minkum min ahad illa wukkila bihi qarinuhu min al-jin aw min ash-shayton." Kim bulishdan qat'i nazar bitta shaytoni bor. Bu kamida. Agar insonga bitta shayton bas kelmasa, o'nlab, yigirmalab shaytonlar yopishaveradi insonga. Buni ham Rasululloh ishora qilganlar. Inna shaytona yad'u arshahu ala al-ma. Shayton o'zining taxtini suv ustiga o'rnatadi. O'zining uni hukmronligi bor. O'zining boshqaruvi bor uni. O'zining taxti ravoni bor, o'zining askarlari bor. Arshni o'zining arshini suv ustiga o'rnatadi. Summa yab'atu saroya. Keyin o'zining sariyalarini jo'natadi deganlar. Sariya bir necha 10 kishilardan tashkil topgan kichik guruh. Yani xuddiki bir insonni masalan hozir ushlab ketishlikka o'nlagan, yigirmalagan inson guruh jo'natiladi. Xuddi shayton ham ana shu shaytonlar ham xuddi shunaqa ishlaydi. Demak, bir insonga o'nlab shayatinul ins ishlaganidek, bir insonga o'nlagan shayatinul jin ishlashligi ham mumkin. Chunki aslida shayatinul insi inson shaytonlarni mana shunaqa o'nlab insonni bitta insonga jo'nattirayotgan shayton. Bu o'zining haqiqiy sariya lashkarlarini ham jo'natmay qo'ymaydi. Mana buni hissiy tasavvur qilish kerak shuning uchun ham. Yab'asu saraya aqrabuhum ilayhi manzilatan a'zamuhum fitnatan. Bu shaytonlarning katta shaytonni taxtiga eng yaqini, eng fitnasi katta bo'lgani. Bu surani oxirida minal jinnati wan nas degan joydagi e'tiborga qarasak, voqelik bilan haqiqiy shaytonlar o'rtasida naqadar bog'liqlik topasiz. Jin va nas. Bu shaytonlar insonlardan ham bo'ladi va jinlardan ham bo'ladi. Xuddi shu uslub yab'asu saroya shayton ya'ni o'zining lashkarlarini jo'natadi. Eng qattiq bir mu'minni fitnalayotgani katta shaytonga eng yaqini. Inson shaytonlardan ham xuddi shu nizom hozir davom etyapti. Eng katta turgan shayton bo'ladi tepada tog'ut. Aqrabuhum ilayhi manzilatan mana bu tog'utchalarni keyin
Bu katta tog'utga eng manzilati yaqin bo'ladigani, uning eng obro'sini ko'taradigani, uni martabasini ko'taradigani, mansabini ko'taradigani a'zobuhum fitnatan. Musulmonlarda boshiga qancha kuchli balo solsa, o'sha katta tog'utga shuncha yaqin bo'ladi. Ana shu shayatinul insi val jin degani. Minal jinnati wan nas degani. Bu jinlardan bo'lsa, xuddi insonlardan ham bor. Bu bizga bildiradiki, mana shu inson tog'ut va inson tog'utchalardan qancha qo'rqishimiz kerak bo'lsa, katta shayton tog'ut va uning kichik sariyalaridan ham shunaqa qo'rqishimiz kerak. Faqat bulardan qo'rqish Allohdan qo'rqish bilan bo'ladi, xolos. Hech bir lahza yo'q, albatta bular hozir va hozir. Insonlar hozir vasvas bo'lib qolyapti. Shayatinul ins sabab. İnsan şeytan sebep insanla vesves olup kalıyordu. Yani bir insan şeytan tursa bana bir de bana adamlar davdurup kalıyordu. Yani ne var ki ne var bir de. Aslında bu bitti de şeytan, şeytanın inislerden biri halas bu. Bu uyumuzda içi de aldığımızda bu şeytanın cin bunlar onlar yüzler türken buluşu değil mümkün. Şeytanın inisi ne kadar? Dünyanı harap kıladı. Şeytanın cin ne kadar? Ahiret harap kıladı. Shuning uchun ham aslida aduvun mubin mana shu bo'ladi. Haqiqiy ochiq bir dushman. Shayatinul insi qo'liga tushsa, Alloh imkoniyatlar bergan. Men majburman deb har xil holatda inson chiqib ketishligiga imkoniyat bergan. Lekin shayatinul jin qo'liga tushgan insonga Alloh uzr bermagan. Jin shaytonni qo'liga tushganda men majbur edim, shuning uchun shaytonga aldandim degan gap ketmaydi. Hamma yo'lda bular o'tiradi. Alloh taolo shaytonni yaratgandagi holatida shayton qasam ichgan. Bu shunchaki hadil akam gap emas, bu qasam ichgan. Qola tabima aghwaytani shayton aytadi. Meni yo'ldan urganing sabab degan Allohga aytgan. Allohga meni yo'ldan urgansan deydi. Fabima aghwaytani la'aqudanna lahum siratakal mustaqim. Qasam ichamanki, o'sha bandalaringni to'g'ri yo'li ustida o'tirib olaman deydi. Inson shuning uchun hamtama bo'lmasin, osongina iymon keltiraman, osongina haqni topaman, keyin osongina haq ustida yuraman yoki haq ustida o'laman. Osongina emas bu narsa. La'aqudanna, albatta qasam ichib aytgan, men o'tiraman mana shu. İşi şunu, şugluhu şagil deyiler. Onun işi şu, vazifesi şu. Milyonlagan şeytanlar hammasining işi şu. Nima qiladi? La aqudanna lahum siratakal mustaqim. Siratul mustaqim üstü oturup oladı. Siratul mustaqim üstü de oturup oladı. Çitten turup çakırmaydı. Aynen yolda ortasiga turup oladı. Tasavvur qiling, birinci zon yolda ketayotganda de oldan bir bezori çıkardı. Koymaydı. Onga ham koymaydı, çapga ham koymaydı. Şu yoldan çıkasan koyaman deydi. Bu shuni endi surib o'tib ketishligi kerak yoki shu Allohdan so'rab bir narsa qilgin shuni deb o'tib ketish kerak. Agar bu shayatinul ins bo'lsa-ki buni surib o'tib ketardik. Lekin shayatinul jin bo'lsa kuchimiz yetmaydi. Shuning uchun iloji yo'q Alloh taologa murojaat qilinadi. Ustida o'tirib olar har qanday yo'lda. Oyati davomini qaraylik. La aqudanna lahum siratakal mustaqim, summa la atiyannahum. Keyin ularga kelaman deydi. Min bayni aydihim, ol tomonlaridan. Va min xalfihim, orqasidan ham kelaman. Ya'ni o'tib ketgandan keyin ham qo'ymaydi, bo'ldi, o'tib ketdi endi bu. Imom Ahmad so'zlarini aytdi-ku, o'g'illari Abdulloh ibn Ahmad rivoyat qilgan, otam o'lishida yo'q, yo'q deb talvasiga tusha boshladi. Bir pasdan keyin hushiga keldi. Otamdan so'radi, nimani yo'q, yo'q deb terlab pishnab, nimanidir rad qilgandek bo'lib yo'q dedi deydi. Imom Ahmad aytadilar-ki, shayton ko'rindi ko'zimga. Eşiknin aldığı turup barmağını çiçler futtani ya Ahmet derdi. Ey Ahmet koldan çıktın derdi. İmam Ahmet ki yeterdi. Yani seni ipli olmadım. Bana karın ötüp gitti aslında. İmam Ahmet ötü yaptı dünyadan. Şeytan aldı demez. Orkası da koru yaptı. Lekin şunda ham koyma yaptı. Futtani ya Ahmet degen. Koldan çıktın ey Ahmet deydi. Agar hazır bizge okşagen insanlarda birege şeytan koldan çıktın dese bu insan tamam uzdan giderdi. Böyle de ben şeytanını aldab go'yoki uni ortimda qoldirib ketib yubormagan ekan deydi. Aslida ana shu kerak. Orqadan turib unga vasvasa qilish nimaga kerak? O'tib ketgandan keyin ham. Hali ham umid qiladi, hali ham ig'vo qilib qolishi mumkin. Agar men shaytondan qo'ldan chiqibman desa, tamom dunyodagi imtihonni unutgan bo'ladi. Bu ortidan ham kelaman degan. Buni faqat ahli ilm bo'lgan ana shunaqangi olim insonlargina his qiladi.
İmam Ahmed şunun için uşende aldanıp hurdan bulup şeytandan çıkıp meleken demeken la diyen. Yok halimin utarganım yok senden. Yani madem ki insanda hali can var mı? Can çıkmayınca şeytanın hem vazifesi tükemeydi. Yani şu min halfihim diyen. Arkasından hem koymaydı. Sümme le atiyennehum min beyni aydihim. Aldıdan hem kilemen. Ve min halfihim artıdan hem kilemen. Ve an eymanihim. Uğundan hem kilemen. Ve an şemailihim. Çapıdan hem kilemen diyen. Yani turt tamam. Hala tamamen kurşadı. Nege üstüden ve asliden mez? Aldı arkası onge çapı. Nege üstü ve asliden zikir kımadı? Bunda ulamalar her kıl uzları gafırken mesela İmam Tabari yok ki başka mufassırlar nege üstüden kim adı degen de İbn Abbas'tan rivayet kiltirişken ki çünkü insanın üstüden Allah'ta rahmeti yoğulturadı. Şeytan bu rahmetke tuzkıl ikhtilal mıydı? İnsan üstüden Allah'ın rahmeti yoğuladı. Nege tekiden kilemendi vardı? İmam Nesafi eytedi ki çünkü İnsan secde kıladı. Günah kısa hem secde kıladı, nimet yetse hem şükür kılıp secde kıladı. Bu secdeki şeytan, bana şunu kımmasından şeytan bu yani. Şunun için eğer insan şu secdeni kısa, yani bu şeytanını burnunu yerge işkaç buladı ki, o kımmagen işte kılıp, insan Rabbisi ki tavba kılıyaptı, yok ki şükür ona kılıyaptı. Şunun için eserlerdeki yani, eğer bende kaçan secde kısa şeytan çifte turup yığılaydı. Secdeki buyuruldu kıldı, onge cennet. Ben ise buyuruldum kımadım, onge cehennem deyip. Şunun için hem secde, yani yer tekiden kilol meymen deyip. Benim için manalarda çıkarışken tafsir kitaplarda. Yani üstüden ve asliden kilol mesleginin manasıdır. Bundan hem lekin bir faydalı nasa var buyurdu. Nege üstüden kilol meydi ve asliden kilol meydi. Çünkü insan sirat-ül müstakimge kirgenden kiyin. Sirat-ül müstakim şuna kengi yol ki insan ya aldınge karab yuradı ya arkaya karab yuradı. Ya ki sirat-ül müstakimden unge karab çıkıp itadı ya ki sirat-ül müstakimden çapke karab çıkıp itadı. Yani her kende yolge hem çüşken insan hod dışına kabul edi. Yolge çüşken insan hiç kaçan yolde tayyi kırıp gitmeydi. Yolga tushgan inson hech qachon yo'lda ustiga samoga ko'tarilib uchib ketmaydi. Ya'ni inson yo'lga kirdimi nima qiladi? Yuradi. Qayerga qarab yuradi? Yurish faqat to'rt jihatga qarab bo'ladi. O'ng, chap, oldiga va orqasiga qarab. Hech qachon yerdi tagiga kirmaydi. Yo'lda yurgan inson hech qachon yo'lda ustiga samoga ko'tarilib ketmaydi. Ana endi shayton insonni ig'vo qilaman deganda to'rt tarafdan kelaman degani ma'nosi shuki Yani sirat-ı müstakimge yürüyüşüge tuzkılı yıkılaman diyen. Uyak geçi yok onun. Bari bir Osman'a çıkarmaydı insan biladı. Bari bir yerde tege kiralmaydı biladı. Şu turt damağını birege yürüyordu. Bu şeytanlı ne kadar uzunca kirlilik nasıl ki harisliğini bildirirdi. Bunun işi şu, sirat-ı müstakimde bir damağını çıkarır. Ne kızı var Osman'a çıkardı mı, yok ki yerge kiradı mı? Maksat yürümeslik gerek, toğana buluş gerek yani. Çünkü sirat-ı müstakimde nihayesi Allah. Unga mana shu kerak. Shu uchun ham ustu va tagini gapirib o'tirmagan. Menga nima qiziq bor u? Mana bu inson shuning uchun ham Rasululloh hadisda aytganlardek, "Min husni islamil mar tarkuhu ma la ya'ni." Kishining islomi eng go'zal kishi shuki, o'ziga kerak emas narsani tark qiladi. Hatto shayton shuni qilyapti mana. Buni misoli hadisda ham keldi. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem ayetler ki inne şeytana qa'ada li ibni adam bi atruqihi kulli bi atruqihi yani kulli hadiste ayetler ki şeytan adam balasının barca yoluna oturar bi atruqihi mufrad muzaf bu ya ki cem muzaf umumunu bildirer her kanaka yol bozun oturar yol lekin yani nemege ki insan hareket kısmı rupası şeytan topar bi atruqihi kulli Hatta yukarıda ayette aytilgandek la aqudanna lahum siratakal mustaqim degan. Siratul mustaqimda o'tiraman. Shu oyatni ulamolar boshqacha bir tafsirini aytishadiki summa la atiyannahum min bayni aydihim deganda. Ularning oldidan ham kelaman.
ularning oldidan kelaman deganda dunyoviy ishlaridan kelaman degan. Chunki dunyo mana shu oldimizdagi narsa. Hatto dunyoviy ish qilsangiz ham shayton o'z holiga qo'ymaydi. Min bayni aydihim va min qalbihim, ortlaridan ham kelaman degani oxirat ishidan ham. Chunki oxirat hali ortimizda. Oxirat ishidan ham kelaman o'z holiga qo'ymayman. Va an aymanihim degani yaxshiliklaridan ham yaxshilik qilayotgan tomonda ham kelaman. Yaxshilik qilayotganda ham yaxshilik qilyapti deb qo'ymaydi. Va an shamailihim gunoh qilayotgan tomondan ham kelaman deydi. Chap tomoni ya'ni gunoh qilayotgan tomon. Hatto gunoh qilayotgan bo'lsa ham gunoh qilyapti deb qo'ymaydi. Odamlarni qaraysizki, nega gunohni tubanidan tubaniga qarab kirib ketyapti? Chunki shaytonning nasibasi shu. Jahannamga tushganda o'zining atrofida insonlar bo'lishini xohlaydi. Nega? Shaytonga nega nima naf jahannamda bir o'zi qolmasligiga nega u haris? Chunki inson agar boshiga tushgan bir musibatda yolg'iz bo'lsa, musibat unga ikki barobar bo'ladi. Agar boshiga tushgan musibatda atrofida insonlar bo'lsa, ovunadi. Bitta men emasman-ku deydi. Shaytonga mana shu kerak. Jahannamligini biladi. Nega ko'proq insonni jahannamga tortish kerak va yana nega jahannamni tubroqqa tortish kerak? Chunki o'zi shu jahannamning eng tubida bo'lishini biladi. O'zi shu jahannamning tubida yolg'iz qolmaslikni istaydi. Yomonlikka kirgan insonni ham shuning uchun tubroqqa tortishga harakat qiladi. Uni darajasiga yetish kerak-da. Darajat emas, buni darakot deyiladi. Jahannamni ya'ni fiddarkil asfal degandek darakat deyiladi. Lekin bu ham xom xayol aslida. Alloh subhanahu va taolo jahannamni shunaqa yaratganki, hech kim boshqani azoblayotganiga qarab ovunmaydi. Oyatda aytadi: "Va lan yanfa'akumul yawma iz zalamtum annakum fil azabi mushtarikun." Endi sizlar zolim bo'lganlaringdan keyin bugun azobda mushtarakliklaringiz sizlarga foyda bermaydi deydi. Foydasi yo'q endi. Millionlagan jahannami yonyaptimi? Bir dona inson jahannami bo'lib yonyaptimi? Foydasi yo'q buni. Shuning uchun Rasululloh amakilari Abu Tolib haqida aytganlar. Abbos so'raydi, "Ya Rasululloh, amakingizga foyda berdingizmi?" dedi Abu Tolibga. "Kofir." Rasululloh "Ha" dedilar. "Men sabab jahannamning oyog'ini tupug'iga yetadigan joyida azoblanadi. Yag'li minhu dimaghu" degan. Shundan dimog'i miyasi qaynaydi. "Va la yara an ahadan ashadda azob minhu." Hadisda kelgan bu. Lekin shu azobiga ham hech kim mendan qattiq bo'lmasa kerak deb o'yladi. Aslida eng yengil azoblanayotgan inson bu Abu Tolib. Nega eng qattiq azoblanayotgan menman deydi? Chunki agar o'zidan-da qattiq azoblanayotgan inson borligini bilsa, azob yengillab qoladi unga. Alloh jahannamni shunaqa qilib qo'ygan. Shayton bundan ham aldangan demak. Hadisga Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning hadislariga qaytamiz. Inna shaytona qa'ada libni adama bi atruqihi. Shayton odam bolasining hamma yo'llariga o'tirgan deydilar. Faqa'ada lahu fi tariqil iymon aw al-islam. Shayton insonning iymon yo'liga o'tiradi. Islom yo'liga o'tiradi. Jaholatda yurgan insonning ro'parasidan chiqadi. Atadaru dinak va dina abaik va abai abaik. Nahot sen o'zingni diningni, otangni dinini, ota bobolaringni dinini tark qilasan deydi. Fa xolafahu fa aslam. Rasululloh aytadilarki, inson shunda xilof qiladi-da musulmon bo'ladi. Ya'ni Alloh nasib qilganlari. Shu ma'no bu qiyomatgacha davom etadi bu. Faqat kufrdan chiqib islomga kirayotgan insonlarga tegishli ma'no emas bu. Bu ma'no qiyomatgacha davom etayotganligining tasdig'i. Hozir bir insonga haqiqatni gapirsangiz, "Meni o'zimning yo'lim, nahot o'zimning yo'lim xato, nahot otamning yo'li, bobomning yo'li, nahot shuncha yillardan beri yurgan shu mening vatandoshlarimning yo'li xato bo'lsa" deydi. Shundan bilib olaverasizki, hadisning tasdig'i qa'ada libni adam bi atruqihi kulli. Hamma yo'liga o'tib olgan mana. Hatto iymon yo'lining ham haqiqiy iymon yo'liga ham o'tirib olgan. Bu yo'l azaldan bor, qiyomatgacha davom etadi. Shuning uchun haqiqat kelganda inson otam, bobom deyishlikdan qo'rqishlik kerak. Yoki shayxim, ustozim deyishdan qo'rqish kerak. Yoki vatanim, mening mintaqam shunaqa, biz tomon shunaqa degan gap insonni mana shunda shaytondanligini bildiradi. Bu aslida Fir'avn hujjat.
Bu Firavun hüccet. Musa aleyhisselam haqta olib kelganda Firavunga Firavunni birinchi aytgan gap Musa aleyhisselamga shu bo'lgan. Qola fama balul qurunil ula. Musa aleyhisselamga qarab aytganki, sen haq bo'lsang, shuncha yil avvalgi insonlarning holi nima bo'ladi endi dedi. Shuncha inson zalolatda yurganmidi? Yurgan bo'lsa yurgandir. Musa aleyhisselam nima degan? Qola ilmuha inda robbi. Ularda ilmi Alloh biladi. Nima ishimiz bor bizda o'tgan shuncha asrdagi insonlar, otasi, bobosi, uni shayxi, domlasi adashib yurganmi, haqda yurganmi? Ilmuha inda robbi, uni ilmi robbim huzurida deydi. Bundan inson qo'rqishligi kerak shuning uchun ham. Birinchi o'rinda mana shu iymon va uning haqiqat yo'lida o'tiradi. Fa xolafahu fa aslam. Inson unga xilof qiladida musulmon bo'ladi. Xuddi shuningdek gohida o'shanga xilof qiladida inson haqiqat yo'liga yuradi. Summa qa'ada lahu fi tariqil hijra. Rasululloh aytganlarki, keyin u islomga kirgandan keyin shayton unga hijrat yo'lida o'tiradi. Bu narsani 100%ga 100 voqeligingizga tushirib olaverasiz. Hamma holat odamlarniki bo'ladi. Kimdir zo'rg'a o'zi haqiqatni topaladi, keyin keyingi marhalaga dosh bermaydi lekin. Hijratga dosh bermaydi. Faqa'ada lahu fi tariqil hijra. Hijrat yo'lida o'tirib olgan chunki. Atadaru baladak deydi. Va balada abaik. O'zingni yurting, ota-bobong yurtini tashlaysanmi deydi. Ya'ni insonlarda hattoki bu zarbul masal bo'lib qolgan, shaytonni bu vasvasasilik insonlarda xayoliga kelmaydi. Kindik qonim to'kilgan joy deydi. Nima uchun kindik qon to'kilsa? Rasululloh sallallohu alayhi vasallam kindik qon to'kilgan joy qayer edi? Makka edi. Rasululloh qayerda o'ldi? Madinada o'ldi. Sahobalar kindik qon to'kilgan joy Makka yoki Madina edi. Qayerda o'ldi sahobalar? Yo'q, qabri. Abu Ayyub al-Ansori Istanbulda darvozasining tagida o'lib, otlarning oyoqlarining tagida yo'q bo'lib ketdi mana. Qani kindik qon to'kilgan joy? Bir guruh sahobalar Iroqda o'lib ketdi, bir guruhi Shomda o'lib ketdi, bir guruhi biz tomonda, Xorazon tomonda o'lib ketdi. Bu inson go'yoki oxiratdan umidsizligiga o'xshab qoladi. Kindik qoni to'kilgan joy go'yoki abadiy joy. Aslida butun yer kindik qoni to'kilgan insonni. Unda tashlab ketma shu yerda ham. Borma jannatga, nimaga borasan? Kindik qoning to'kilgan joyda yasha. Bu inson mana shuni tasavvur qilish kerak. Bu gaplar oddiy gapga aylanib qolgan odamlarda hozir. Yurtingni, otangni yurtini tashlaysan. Innama masalul muhajir, mana bu joyi hozir ko'pchilik dalda degan narsa. Innama masalul muhajir kamasalil farosi fi ribatihi. Bu muhajirning misoli xuddiki bir arqoniga bog'langan او فی تیبالیه ارقانی که باولنگن بر آت مثال دید شیطان منشون خواست باز خلاد مهاجرن مثال ارقانی که باولنگن آت مثال نگه اینن شو مثال ده تنگن آت آتنی شن شو که آت خسلت شو که خوی باسه چاپسم دید فیوزین یچیلگن آتن ده چاپش که هریس نرسه یک خوی باسه یگرسم باش آق قن تامانگه قرب ishi yo'q, lekin yugursam deydi. Chunki shu yugurish uchun yaratilganda o'zi. Eng katta g'arizasi shu yugurish. Endi otga shuning uchun bog'lab qo'yishdan da kuchli azob yo'q. Bir qarich arqonga bog'lab qo'yishdan da uni g'amga soladigan narsa yo'q. Shu kuchga to'lgan oyog'ini kuchini qayga chiqarishni bilmaydi, yugurishga joyi yo'q, bog'langan. Shayton muhojirni mana shunga o'xshatgan. Masalan, muhojir kamasalil farosi fi tivalihi. Xuddiki arqonga bog'langan otdek muhojir deydi. Mana buni tasdiqini ko'rib turibmiz hozir. Insonlar hijrat qilib chiqyapti, keyin yo'l yo'q boshqa, bog'langan. Qayerga borishini bilmaydi endi, bog'langan otdek go'yoki. Kelajagi nimaligini ham bilmaydi. Bu haqiqat bu narsa. Haqiqatda muhojir shunaqa bo'ladi. To'g'ri aytadi shayton. Rasululloh aytganlardek sadaqak va huwa kazub degan. O'zi yolg'onchi lekin rost aytadi. Haqiqatda shunaqa. Muhojirning misoli bog'langan otdek. Erki o'zida emas. Xohlagan joyiga borib yura olmaydi. Va kerak bo'lsa vataniga ham qaytolmaydi. Ana shu holat
Şeytan bunu yaxshi biladi. Bu azaldan kelgan, demek bugün çıkan, kecha çıkan muammo emas. Hozir odamlar hijrat desa mana shuni ko'ndaring qiladi. Keyin qayta olmasam. Keyin otam qolib ketsa-chi, onam qolib ketsa-chi deydi. Yoki shuncha mol mulk, davlat shular qolib ketsa-chi deydi. Aslida hijrat shuning uchun hijrat. Hamma narsa joy-joyida bo'lib hijrat bo'lsa o'zi nima hijratligi bor? Sahobalar nima bo'ldi? Rasululloh nima bo'ldi? Uylari qolib ketgandi Makkada. Hijratdan keyin, fathdan keyin qaytdilar. Turarga joy yo'q Makkada. Turishlik ham shundoq ham Rasululloh yashab qolmoqchi emas edi. Makka fathidan keyin 1-2 kun turishga joy kerak, vaqtincha. Rasululloh qayerda turasiz desalar, "Hal tarakalana aqilun min dar?" Bizni biror hovlimizni qoldiribdimikanlar deganlar. Yo'q, hech narsa qolmadi. Hamma narsa talon-toroj bo'lib ketdi. فخالفه فهاجر رسول الله aytadilar ki shunda ham shaytonga xilof qiladida hijrat qiladi. Endi bu erakning teshigi borgan sari kichrayib boraveradi. Borgan sari bundan kam insonlar o'tadi. Summa qa'ada lahu fi tariqil jihad dedilar. Keyin shayton 3-chi jihad yo'lida o'tirib oladi. Insonlar ko'ramiz shu hijrat qilgan bilan go'yoki jannatni sotib olgandek his qiladi. Bir ba'zilariki yolmasdan shuni o'ziga bir obro' tarzida muhojiratda yuribman deb ham riyo qilib gapiradi ham. Aslida tuzoqqa tushib turganini his qilmaydi. Ya'ni 3-chi bosqichni o'zi o'tolmaganini nar tursin yomonlaydi. Qodalahu fi tariqil jihad, jihad yo'liga o'tirib olgan. فقال انما الجهاد جهد النفس وجهد المال. Shayton insonga aytadiki, bu jihad deganing nafsni ham charchatishlik, mol dunyoni ham charchatishlik. Hamma narsa harob bo'ladi. Zamonaviy islohda aytganda terror deyiladi. Buzg'unchilik. Qon to'kish, vayronagarchilik. Innamal jihad juhdun nafs va juhdul mal deydi. Atujahid fiyuqsamul mal va tunkahul mar'a. Sen jihad qilmoqchimisan? Jihad qilsang nima bo'ladi deydi. O'lasan, mol dunyoning taqsimlanib ketadi hammaga. Va tunkahul mar'a, xotining boshqaga tegib ketadi deydi. Endi bu odatda jihad erkaklar qilishligi uchun erkaklar bu yerda hozir gapirilyapti. Va tunkahul mar'a, xotining qoladi, sendan keyin boshqaga tegib ketadi deydi. Bu vasvas kelganda gohida ba'zilar boshqa tomondan buni xatoga yo'l qo'yib qo'yar ekan. Bir-biriga va'da berib olar, qasam ichib. Go'yoki shu bilan shu vasvasadan qutulgandek tuyuladi. Bu narsa bir aslida sarob bilan ovora bo'lish. Ya'ni shayton bu yo'l bilan baribir sizni jihad qilishingizga qo'yib bermaydi. Ya'ni mendan keyin tegmaysan, bo'lsa mendan keyin uylanmaysan degani bilan qo'yib bermaydi. Ularni ikki qissa gunohkor qilishni xohlaydi. Hatto ba'zilar qasam ichadi keyin. Keyin baribir dosh berolmaydi, qasamini buzadi. Ham qasamini buzib gunohkor bo'ladi, ham keyin va'daboz bo'lib gunohkor bo'ladi. Aslida haqiqat shu ediki, o'shani ham sindirish kerak edi. Ya'ni mayli. Xotin nikohlanadi, hech qanday muammo yo'q. Mana shu aslida chiqish degani, shaytonning yo'lidan. U boshqa tomondan xiyla qilaman demang shaytonga. Sizdan da yaxshi xiylani biladi. Bu insoniyat yaralgandan beri necha ming million yildan beri shu masalada yuribdi. Bu ishi shu buni. Nega ajri bor jihodni yoki shahid bo'lish deydi? Shuning uchun inson hamma narsasidan voz kechadi. Ahli, moli, bola chaqasi, hatto o'z nafsi, hamma narsadan voz kechadi. Lekin bu yerda yana bir nuqta bor. Odamlar hozir hijrat bilan jihodni o'rtasini ajrata olmaydi. Masalan, jihodga ketdi deydi. Qanday jihodga ketadi? Insonlar hijratga ketdi. Bu borgandan keyin jihod qilish boshqa masala bu. Hijrat bilan jihodni o'rtasini ajrata olish. Kimdir hozir shu yerga yetib oladida, jihodga yetdim men. Qanday jihodga ketasan? Endi uyda o'tirsa ham jihod qilgan bo'lar, o'sha yerga borsa. Sen hijrat qilding, xolos.
Hicret qilgandan keyin yana jihad u qilinadi u. O'sha joyda yashagani bilan inson mujohid bo'lib qolmaydi. Kimlardir faqat g'animat yeb yotibdi masalan quruqqa. Bu insonga mujohid deyishlik emas bu. Faholafahu fajahat. Rasul aytadilarki, inson shunda ham xilof qiladida jihad qiladi. فَمَنْ فَعْلَ ذَٰلِكَ كَانَ حَقًّا عَلَى اللّٰهِ اَنْ يُدْخِلَهُ الْجَنَّةِ Kim şunu diye kılabilse, Allah zimmesinde hak ki onu cennete kirkizmiş değildi. Şimdi şunca neticeden kiyin bana. Şunca neticeden kiyin, kim şunu kılabilse, كَانَ حَقًّا عَلَى اللّٰهِ اَنْ يُدْخِلَهُ الْجَنَّةِ وَمَنْ غَرِقْ كَانَ حَقًّا عَلَى اللّٰهِ اَنْ يُدْخِلَهُ الْجَنَّةِ Kim şu yolda gâk bulup ölüp gitse hem Allah ki hak ki onu cennete kirgizmiş. Şu yolda kaysa biri de bu seyem. İman kiltiremen de kere bu se, iman kiltirdi de ölüp gitti, hicret yolu da. حَقًّا عَلَى اللّٰهِ اَنْ يُدْخِلَهُ الْجَنَّةِ وَمَنْ يَخْرُجْ مِنْ بَيْتِهِ مُهَاجِرًا إِلَى اللّٰهِ وَرَسُولِهِ ثُمَّ يُدْرِكْهُ الْمَوْتِ فَقَدْ وَقَعَ أَجْرُهُ عَلَى اللّٰهِ Allah ayette etkende kim uyudan çıksa, tamam bu oldu çıktı. Allah Resulü'ne hicret edip çıksa, onge ölüm yitse, acrı Allah zimmesinde dediler. Acrı Allah zimmesinde dedi. O yetti, yetmedi kızığı yok. Kim uyudan çıktı, cihat edip, kıldı, kılmadı kızığı yok. Gark bulu öldü yoldu. Kene hakkan Allah yedukile hülcen dedi. وَمَنْ وَقَسَهُ دَابَّتُهُ كَانَ حَقًّا عَلَى اللّٰهِ اَنْ يُدْخِلَهُ الْجَنَّةِ Kimni ulovi yiqitib o'ldirsa ham Alloh zimmasida haqqi uni jannatga kirgizishligi. Shu yo'lda avariya bo'lib o'ldi masalan. Yoki bir bombardimon bo'lib o'ldi masalan. حَقًّا عَلَى اللّٰهِ اَنْ يُدْخِلَهُ الْجَنَّةِ deydi. Otib o'ldirildi. حَقًّا عَلَى اللّٰهِ اَنْ يُدْخِلَهُ الْجَنَّةِ deydi. Chunki bizga muxolafat ko'rinish kerak xolos. Ya'ni shaytonga muxolafat. Ko'rib turibsizki, mana bu shayton ana shu shayton degan. Hech qoida bu Rasululloh hozir 3 misolni keltirdilar xolos. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam jami'ul kalim, ya'ni bir kalimalarda jamlovchi bir narsalarga ishora qilib qo'yadi xolos. U narsadan inson hammasini yo'lini chiqarib olaveradi. Ilm yo'li bo'ladimi? Dunyodagi boshqa ibodat yo'limi? Hammasi mana shu misollardan chiqariladi. Mana shu shaytonning shuncha vasvasasi bo'lganligi uchun Alloh bizga buyuryaptiki, qul a'udhu bi robbin nas. A'udhu billah deying, mana shu vasvasalardan. Boshqa chora yo'q ya'ni. Qul a'udhu bi robbin nas, insonlarning Robbisi bilan panoh tilayman deying. Savol. Nega insonlarning Robbisi bilan panoh tilayman? Alloh taolo hamma narsaning Robbisi-ku, nega aynan insonlar tanlangan? Chunki İnsan dünyada yaşaganda şu dünyanı başkaravuçu güya ki şu insan da öyleydi. Hazır Müslümanlar hem şuna kıhalet kekip koyan. Tiller de tam olmayıttan. Mesela dünyanı başkarav türgenler Yahudiler değildi. Nauzubillah. Kana kıl dünyanı başkarav türgen Yahudiler bunlar. Allah ulan maymun tuğuzge eğlendirgen bir halk olsa. Odamlar chunki shu insoniyatni butun olamni boshqaruvchisi deb o'ylaydi. Balo kelsa ham shu insondan, yaxshilik kelsa ham shu insondan so'raydi. Baloni ochdi ham insonga yalinadi, yolvoradi. Yaxshilikni ber deyish ham insonga yalinadi, yolvoradi. Boshqa narsalar hech narsa emas, go'yoki shu inson koinotni boshqarib turgan narsa. Aslida Alloh subhanahu taolo aytgandek, hal ata alal insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an mazkura. Inson bir vaqtda eslasin, bir tilga olinadigan narsa emas edi degan. Farqi yo'q edi odamniki bilan hayvonniki bir xil edi. Kim inson aslida? Mana shu tushuntirishlik uchun Alloh taolo qul a'udhu bi robbin nas degan. Bu inson uni robbisi bor, shuni eslab tur. O'sha bilan panoh tila. Chunki butun koinotda shu buzg'unchilik qiladigan ham shu inson. O'shani yomonligidan ham shu robbi bilan panoh tila degan. Zahara al-fasadu fil barri wal bahr. Quruqlik u dengizda buzg'unchilik qaydan kelib chiqyapti? Mahluq boshqa mahluqning yomonligidanmi? Bima kasabat aydin nas. Ana shu aynan inson uchun. Shu insonni quli kasb qilgan gunoh uchun.
Şunun için Rabbin nas degan aynan inson kalimasi tilangan. Rob nima degani? Rob boshqaruvchi degani, yaratuvchi degani. Ya'ni kuchini unutma degani Alloh taoloning. Malikin nas degan. Yana inson. Chunki gohida bir insonni tarbiya qiluvchisi bo'ladi, lekin uni egasi bo'lmaydi. Masalan, kishi ham farzandini olib borib tarbiyachiga beradi. Bog'chaga beradi, bog'cha uni tarbiyalaydi. Ma'lumki, u bola bog'chadagi insonlarniki emas, boshqaniki. Shuning uchun ham insonlarning robbisi desa, go'yoki tarbiyalaydi, lekin ega emas ularga degan ma'no chiqishi mumkin. Malikin nas, egasi ham dedi mana. Yuqorida aytganimizdek, dunyoni boshqarib turgan inson emas, Alloh va o'sha boshqarib turganlarda egasi bor, Malik. O'sha Allohning qo'lida. Malikin nas. İnsan kim, Allah kim, şunu düşünüşlük için rububiyyette urganış gerek şunun için. Asma sıfatte urganış gerek şunun için. Uluhiyyette urganış gerek şunun için. İlahin nas dedik. Üç ayet bütün varlıkta hemen sıfatla birgen. Rububiyyet birincisi Rabbin nas. İkincisi Malikin nas. Asma sıfat babı gökredi. Malik. Üçüncüsü ilahin nas, uluhiyyet degan. Tavhid uzun mana shu uch narsa. Shuning uchun ham Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bejizga aytmadilar. Lam tura misluhunna qat, yoki lam yura misluhunna qat. Bu suralardagi sura boshqa ko'rilmagan. Hayotda inson dunyoga kelishdan maqsad mana shu uchta narsani tanishlik. Rububiyyat tavhidi, asmo va sifat tavhidi, uluhiyyat tavhidi, ilahin nas. O'z-o'zidan ko'rinib turibdiki, Robbim Alloh deyolishingiz uchun birinchi o'rinda oldin ko'p aytgandek Robbim kimligini tanish kerak. Rububiyat asmo sifatni tanish kerak. Shunda sizga uluhiyatni o'rgatadi. Uluhiyat nima degani? Sig'inish degani. Nega insonlar sig'ina olmaydi? Robbim, Robbim deb yuraveradi. Tanimaydi chunki Robbisini. Asmo sifatlar bilan taniladi. Ilohin nas degani shu. Odamlarning ilohi, ya'ni sig'iniladigani faqat shu Alloh. So'raydigani faqat Alloh. Bu uluhiyyet diyen.